Iqtisodiy tarix fani. Mavzu: yangi davrda industrial tizimning vujudga kelishi. 18-asr. O'zbekiston Milliy universiteti iqtisodiyot nazariyasi kafedrasi. Ushbu mavzuda quyidagi masalalarni o'rganish rejalashtirilgan. 1. Davrning umumiy tavsifi. 2. Angliya sanoat inqilobining vatani. 3. Fransiyaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish xususiyatlari. 4. Germaniyaning iqtisodiy qaloqligi sabablari. 1. Davrning umumiy tavsifi. 18-asrda g'arbiy Yevropada ijtimoiy-iqtisodiy sohada yuz bergan muhim hodisalar. Burjua iqtisodiy munosabatlarning paydo bo'lishi va rivojlanishi. Sanoatning jadal o'sishi sharoitida raqobatning hukmronligi. Angliyadagi sanoat inqilobi. Burjuaziyaning iqtisodiy va siyosiy ahamiyatini o'sishi. 18-asrda g'arbiy Yevropada ijtimoiy-iqtisodiy sohada yuz bergan muhim hodisada. Antifeodal harakatning kuchayishi, qishloqni shaharga bo'ysunishi, insonlar o'rtasidagi deyarli barcha an'anaviy munosabatlarni pul munosabatlari bilan to'liq almashtirilishi, ijtimoiy tenglik va shaxsiy erkinlik to'g'risidagi ma'rifiy g'oyalarni keng tarqalishi. Sanoat inqilobi texnika, texnologiya va ishlab chiqarishni tashkil etishga ta'sir ko'rsatdi. Umumiy dvigatelli mashinalar tizimi mehnat jarayoni uzluksizligini ta'minladi. Arzonroq va sifatli bo'lgan fabrika zavod mahsulotlari, hunarmandchilik va manufaktura mahsulotlarini siqib chiqardi. Sanoatni qishloq xo'jaligidan uzil-kesil ajralish yuz berdi. Yirik shaharlar va kapitalistik sanoat markazlari paydo bo'ldi. 2. Angliya sanoat inqilobining vatani. 17-asrga kelib, Angliya jahon yetakchisi hisoblangan Gollandiyadan kapitalistik manufakturalarning o'sish sur'atlari jahon savdosi va mustamlaka iqtisodiyoti bo'yicha uzib ketdi. 18-asr o'rtasiga kelib, Angliya yetakchi kapitalistik mamlakatga aylandi. Qishloq xo'jaligi. 18-asrda Angliya asosan agrar mamlakat hisoblanardi. 17-asr o'rtalaridagi burjuaziya inqilobidan so'ng mayda va o'rta dehqon xo'jaliklarini yirik yer mulkdorligi tomonidan siqib chiqarilishi 18-asr o'rtalarida dehqonchilikning sinf sifatida ahamiyatini yo'qolib borishiga olib keldi. Jamoa va mayda dehqonchilikni tugatilishi natijasida yer mulkini qayta taqsimlanishi, yerga yirik egalik qilish va kapitalistik fermerlikni rivojlanishga amalga oshirildi. Pomestiyalarni yiriklashtirilishi landlordlarga qishloq xo'jaligi texnikasida keng foydalanish imkonini berdi. Agrotexnika takomillashtirildi. Almashlab ekishga o'tish amalga oshirildi. Yirik fermerlar yollanma ishchilarini jalb qilib, yetakchi texnikani ishlatib va yer egalariga kapitalistik rentani to'lab xo'jalik yurita boshladi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan barqaror talab va ichki tashqi bozorlarni muntazam kengayib borishi ishlab chiqarishni takomillashtirishga doimiy rag'bat bo'lib xizmat qildi. Sanoat inqilobining shart-sharoitlari. 17-asr o'rtalaridagi burjua inqilobi natijasida quyidagi o'zgarishlar bo'lib o'tdi. Kapitalistik rivojlanish oldida turgan to'siqlarni olib tashlandi. Yerga burjua mulkini o'rnatildi. Milliy bozorni shakllanishi jadallashtirildi. Mamlakatda monarxiya boshchiligida yer moliyaviy aristokratiya ittifoqi shakllandi. Amalga oshirilayotgan proteksionizm siyosati olib qilinayotgan xorijiy tovarlar yuqori bojxona bojini o'rnatdi. Jahon bozorida boshqa tovarlar bilan raqobatlashish uchun Angliya fabrika usulida va raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish zarur edi. Angliya ilmiy tadqiqotlarga va ixtirolarni amaliyotga joriy etishga yetarli bo'lgan kapitalni jamlashga muvaffaq bo'ldi. Sanoat inqilobining yo'nalishlari va oqibatlari. Sanoat inqilobi bu qo'l mehnatiga asoslangan manufakturadan sanoat burjuaziya va sanoat proletariatini shakllanishi bilan birgalikda amalga oshadigan fabrika zavod ishlab chiqarishga o'tishdir. Sanoat inqilobining yo'nalishlari. Inqilob birinchi bo'lib tekstil sanoatida boshlandi. Mato va gazlamalar yangi mashina va uskunalarda ishlab chiqarilib, arzon narxlarda bozorda sotila boshlandi va raqobatchiliklarni siqib chiqardi. Keyingi yo'nalish metallurgiya sanoatining rivojlanishi bo'lib, oxir natijada u ko'mir qazib olishga kuchli ta'sir ko'rsatdi. Ko'mir qazib olishni rivojlanishi transport kommunikatsiyasi taraqqiyotiga olib keldi. Transportni rivojlanishi savdoni taraqqiy etishga turtki bo'ldi. Yakuniy bosqich bo'lib, mashinasozlik tarmog'i namoyon bo'ldi. Bunda metallga ishlov beruvchi mashinalar ishlab chiqarila boshladi. 3. Fransiyaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish xususiyatlari. Feodalizm sarqitlari. 18-asrning o'rtalariga qadar Fransiya Yevropada yetakchilik qilishga intildi. Bunga uning Angliya oldida bir muncha ustunlikka ega ekanligini imkon berdi. Fransiya aholisi Angliyanikidan 2 barobar ko'p edi. Fransiyada hududi ham kattaroq edi.
Fransuz sanoati va savdosi, ayniqsa tashqi savdo samarali rivojlandi. Yengil sanoat, ipakchilik, junga ishlovi berish, to'qimachilik, qog'oz, shisha va forfor, sovungarlik, qonchilik, teriga ishlov berish yuqori natijalarga erishdi. Butun dunyoda fransuz manufakturalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan kiyim-kechak va matolari, bezaklar va parfyumeriya, mebel va forforlar keng miqyosda tanildi. Manufakturalar asosan markazlashtirilgan va uncha katta bo'lmasdan 10-50 ishchidan iborat bo'lgan. Savdoni rivojlanishiga ichki bojxonalar va o'lchov me'yorlarining yagona tizimi mavjud emasligi to'siqlik qilar edi. Bu cheklovlar sexlarni rivojlanishiga to'siqlik qildi, ishlab chiqarishning inqiroziga va ichki bozorni torayib borishiga olib keldi. Fransiya iqtisodiyotining asosiy tarmog'i hisoblangan agrar sektorda asosiy ziddiyatlar shakllandi. Erkin maydonlari, o'rmonlar va yaylovlarning katta qismiga egalik qilgan dvoryanlik va cherkov mamlakatda o'z imtiyozi va hukmronligiga ega edilar. 18-asrning ikkinchi yarmida Fransiya taraqqiyotda orqada qola boshladi. Buning asosiy sababi feodalizm sarqitlarining og'ir yuki va mavjud hukumatning konservativ siyosatidir. Feodal tartiblar va manufakturalar va savdoni rivojlanishiga to'siqlik qildi. Sanoatda o'rta asr sexlari katta ulushga ega edi. Non sotish va olib chiqib ketish taqiqlangan edi. Alohida monopol imtiyozlari ba'zi provinsiyalar, savdo kompaniyalari va manufakturalarga tegishli edi. 4. Germaniyaning iqtisodiy qaloqligi sabablari. 18-asrda Germaniya feodal va iqtisodiy jihatdan qoloq mamlakatligicha qolardi. Bozor xo'jaligining rivojlantirishga qaratilgan Gollandiya, Angliya va Fransiyadan farqli o'laroq Germaniya, ayniqsa uning sharqiy qismi krepostnoylikni kuchayib borishi bilan xarakterlanardi. Yerni feodal ekspropriatsiya qilish barshchina yirik miqyoslarga erishdi. Yerdan mahrum bo'lgan dehqonlar feodalning xonadonida ovqat uchun yo'llanib ishlashardi. Mamlakat iqtisodiyotini kuchsizlanib borishining sabablaridan biri Germaniya tomonidan yirik jahon savdosi markazi o'rnining yo'qotishidir. Buyuk geografik kashfiyotlar natijasida savdo markazi Atlantika okeaniga ko'chib o'tdi. Germaniya siyosiy tarqoqligi sababli mustamlakalarni bosib olish, dastlabki kapital jamg'arishining tashqi manbalarini izlashda faol ishtirok etishda qatnasha olmadi. Siyosiy tarqoqlik. 18-asr boshlarida Germaniya hududida 300 ga yaqin mustaqil knyazliklar, gertsogliklar va arxiyepiskopliklar, 9 ta kurfürstliklar, 36 ta diniy knyazliklar, 62 ta aristokratik va 100 ga yaqin imperiya ritsarliklari, 50 ta imperiya shaharlari mavjud edi. Qishloq xo'jaligi. Bu davrda qishloq xo'jalik mahsulotlariga ichki va tashqi bozor talabi ortib bordi. Don, zig'ir, mol, jun, teri va boshqalar alo aholi va rivojlanib borayotgan shaharlar ishlab chiqarishlari uchun zarur edi. Bu hol nemis knyazliklarini xo'jaliklarini kengaytirishga majburlardi. Bu islohotlar feodal uslubda amalga oshirilardi. Barshchina mehnati va dehqonlarning ekspluatatsiyasi og'irlashtirildi. Dehqonlarning yerlarini ekspropriatsiya qilish evaziga yerlarning kengayishi va ishlab chiqarishning rivojlantirish dehqonlarning ekspluatatsiya qilish evaziga amalga oshirilgan yerlar yunker xo'jaliklar deb nomlanardi. Yirik nemis feodal knyazlari yunkerlar davlat siyosatining boshida turar edilar. Faqatgina ular armiya va hukumatda yuqori lavozimlarni egallashga va yerga egalik qilish huquqiga ega edilar. Taraqqiyotning yangi tendensiyalari. Germaniya sanoatida sexlar tuzumi kechki o'rta asrlarning an'analarini saqlangan holda 19-asrning ikkinchi yarmigacha amal qildi. Ammo mamlakat iqtisodiyotida asta-sekin kapitalistik rivojlanish elementlari paydo bo'la boshladi. Qishloq xo'jaligida qismani yo'llanma mehnatdan foydalana boshlandi.